Assalomu alaykum. Hammaga assalomu alaykum. Orqada 2024 yilga tayyorgarlik. Yangi yil boshlanyapti Koreyada. Yangi yil boshlanyapti. Mana bugun bizni qadrli talabamiz keldilar. Abdulazizjon. Abdulazizjon Qo'qonlik Farg'onadan kelishdi bular mana. Abdulazizov Hasanjon. Hasanjon, Abdulazizjon aka. Abdulazizjon, Hasanjon talabamiz. Ha, siz bularni otyapsiz. Ha, bular sahnaga tushib qo'ygan ekanman. Xush kelibsiz. Rahmat. Til kursi bo'yicha. Til kursi bo'yicha keldilar. Til kursi bo'yicha keldilar. Yangi aloqa o'rnatgan universitetimizga. Xudo xolasi bu universitetga yana harakat qilayotgan talabalar bor. Mana shu tez kunlarda ular ham immigratsiya bosqichlarini уже amalga oshirishadi. Telex viza olib, kirib keldilar. Juda ham Telex viza olganlarda ham xavotir bo'lgani, elchixona atkaz berib yuboradi degan bir konsept paydo bo'ldi, fikr paydo bo'ldi. Lekin mana atkaz bo'ldim sizga Telexdan keyin. Atkaz bo'lmadi, Xudoga shukr. Birinchi martada yo'q, birinchi haftada yo'q chiqdi. Hadi immigratsiya ham tez chiqdi, sizlar sharovatlaringiz bilan. Dokumentlar ham oson bitdi, Xudoga shukr. Rahmat. Akangizga ham alohida rahmat aytamiz. Doim surishtirib, yaxshi anaqa qilib birgalikda. Bolajonimiz talabalar, talaba ekanlar universitetda. Ukalarini, haqiqiy ukalarini chaqiribdilar. Mana mana shunaqa poddershka qilib turadigan talabalarimiz kelganda poddershka qilib turadigan odamlar bo'lsa juda ham zo'r. Talaba o'shanda o'zining yo'lini tezda topib ketadi-da. Bizning maslahatlarimiz ham kerak, lekin yo'lini topib ketishga kimidir ham kerak-da bu yerda. Albatta. Sababchi bo'ladi albatta. Endi ular necha yil kutmabdilar, bular tezda kelibdilar. Davri kelsa bularni sizdan podeshka qilib, ilohim hajlarga jo'nating ilohim. Bular to'plab. Salom ayting hokimlarga, salomlaringiz bor, ayting. Rahmat aytmoqchi bo'lgan. Ularimga, men bilan birga o'qib turgan, masalan, o'sha bitta ensga topshirgan, onlayn o'qib yurgan sheriklarimga salom yo'llab qolaman. Uydagilarga salom yo'llab qolaman, do'stlarimga. Ko'pchilik bir xil yashamoqda, o'zini tenishilga topshirdim degani endi mana alhamdulillah hammasi yaxshi bo'ldi, hammasi bir martada bitta imkoniyat tushib ketdi, bir haftada juda tez bo'ldi. Sizlar topshirib ko'ringlar, sizlar ham rezultatini ko'rasizlar. İnşallah. İnşallah. Ko'ngillaringiz xotirjam, keyin qilib topshiringlar, bolajonga o'xshab. Ko'ngillaringiz xotirjam. Siz ham gapiring bir og'iz endi. Yangi keladigan talabalarga maslahatlar berib yuboring, mana bular necha yildan beri ishlayapti? To'yarim yil, mana to'yarim yil so'mbe sizlarga aytadi, qanaqa yurishdi, legalni qanaqa yurishdi. Ozgina maslahatlarimiz, asosan o'qishni maqsad qilib, ko'pchilik o'qishni maqsad qilib, kelishdi. Albatta, kelishdi olib, universitetlarni, bittagi shogirdlarni yaxshi tanishib olishdi. Shu muhimligi. Tajribasi bor firmalarga murojaat qilsin. Rahmat. Sizga ham rahmat. Rejalar qanaqa endi? Rejalar. Bu bolajonimiz gapirib ketmoqchi edi. Bu bolajonimiz juda qimmat universitetda o'qir ekanlar. Bir yilda 5000 dollardan oshiqadi. Bir semestr 5000, ha? Bir semestr 5000. Olmaymi? Ha. 4,5 ming dollar. Arzonroq qildirib oling. Endi u arzon bo'ladi. Bolajonimizniki juda ham arzon universitet. Menimcha bir 3000 dollar atrofida. 2 million 890 ming, 6 oy yotoqxonasi bilan, 6 oy o'qish puli ichida. Endi hozir dekabrdagi semestrdagilar 9 oyga to'laydi, sababi kelasi yil avgustda oraliqda bo'shliq paydo bo'lib qoladi. Ya'ni yangi o'qishga o'tmoqchi bo'lsa yoki eski o'qishda qolmoqchi bo'lsa, o'rtada bo'shliq bo'lgan sababli bu safar 9 oy dekabrdagilar. Bahordagilar yana 2 million 890 mingdan 3 million 990 mingingiz o'sha 3 ming dollar atrofida bo'ladi. Hozirgi mana bu qabul ketyapti noyabr boshigacha. Ha, o'qishga kelmoqchi bo'lganlar bolajonni o'qishiga mana kelinglar. Kelajakda rejalaringiz endi. Voy, suvlar ham oqib ketdi. Kelajakda rejalar inshaalloh inslarga topshiriz, tajribalar tugatib. Shu akamga havasgan holatda, akamga o'xshab yaxshi niyatda o'qimoqchimiz. İnşallah. İnşallah. Vatanımız yüzünü yor qilib O'zbekistonga qaytib boramiz. İnşallah. Akizlar bunaqa yurishda hali bir 15 yil 20 yil yursalar kerak, keyin yarim fuqarosini olsalar kerak. Chunki o'qish bilan kelib yaxshi o'qigan talabalar yarim fuqarogacha ham topshirsa bo'ladi. Ish bilan kelib 6 yil 5 yil yura olasiz. Ikkinchi marta kela olasiz. Lekin unda ham faqat ishlash kerak, faqat ishlash kerak. O'qish bilan bilim izlab kelganlar ham ishlaydi, ham o'ynaydi, ham o'qiydi.
Har tomonlama eplasa bo'ladi. Uzoq yil, juda ham. Student viza chegaralanmagan. Juda ham uzoq ketadi. Xudo xolisa. O'qishlaringizga omad tilaymiz. O'qishlaringizga omad tilaymiz. Abdushu bo'lib endi aloqadamiz doim. Talabamiz bo'lib sizni siz bizi yüzümüz siz hazır. Çünkü ette bizi başka talabamız yok. Yani başka talabalar ciddi yani çoğalıyor. Birincisi boş labirinti. Ayağız yengil kesin. İlahi. İlahi ayağız yengil kesin. Yengi insanlar. İnşallah. Rahmat. Rahmat. Sağ böyle. Omat ilima. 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 Omat ilima.